Sharma oqshomi va siz Zo'rtuva telekanalida to'g'ri tanlovda o'g'irlangan niqob shousini tomosha qilyapsiz. Barchaga xayrli oqshom. Assalomu alaykum deymiz. Va alaykum assalom deymiz. Demak, biz tayyormiz. Ayni daqiqalarda esa bugungi dasturimizni hakamlarini sizga tanishtirib o'tamiz. Hakam boshi Halimaxonim Ibragimova. Men aytyapman. Rahmat. Qiziqchi, so'z ustasi, ajoyib boshlovchi Botirxon Imomxo'jayev. Bota! Prodyuser, aktyor, serqirra ijodkor Javlon Shodmonov janoblari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum barchangizga. Bildingmi, Botir tura olmadi o'rnidan. Nega? Yo, oshdan kelyapmiz Halimaxon bilan. Bo'yni og'rib qopti bo'yni. Bo'yin qatta o'zi deyapman. Bo'yin go'shti bor. Qorin bilan kalla ulanib ketib qopti-da o'rtog'im prosta. Halimaxonga havosim kelyapti. Ey, menga mana qara, menda bo'lishga ancha bor. Bo'laylik, sizdek bo'laylik. Prosta mana. Kim ko'kli? Domba ko'kli. Kim chiroyli? Domba chiroyli. Ozg'ini? Yo'q, kasal bo'ladi. Zahar bo'ladi. Men tomonga toshlar otilmoqda. Men tomonga toshlar otilmoqda. Mirzo teatri nomrading. To'g'rimi? Endi baribir zo'r deb bilasan. Endi bilasan. To'g'ri tushun. To'g'ri. Barjon boshlaymiz. Kayfiyatni ko'tarib oldik. Hakamlar sizlarga tashakkur. Va ayni chog'da hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Orient Motors kompaniyasi hamda ajoyib kostyumlarni bizga taqdim etgan Svetlana S liboslar uyi. Tayyormisizlar? Botir aka, ana kuni sizdan qarz olgan edim, 600 dollar. Bermoqchi mana shu qarzni. Avval o'shani, o'zi. Bitta konsertda ham 600 dollar qarz oldingiz sizlar. Safar ham bermadinglar. Mana yetimni xo'rladinglar. Qarang. Ey, qazi pazi ham olib kelmaysanlar, qana ham olasanlar. Elektr svet bor edi-yu, Xonbek. Uchastkada qiladigan ishlar bor edi, qop duvdiz, u ham kelmadi. Aytish kerak. Botir aka, xullas, oka mana. Rahmat, oka, qarzdan qutuldim. 600 AQSh dollari har biringiz uchun taqdim etilyapti va tayyor bo'lsangiz, biz birinchi ishtirokchini taklif etamiz. Tayyormisizlar? Ochkadan olmabsan, o'g'lim. Nimaga? Pul sanashgami? Slavilashosam kundan kunga. 600 dollar. Tomoshabinlar tayyormizmi? O'lib turgan. Tomoshabinlar shoshot kerak. Bo'ldi. Qarshi olamiz. Birinchi ishtirokchi o'g'irlangan niqob sahnasiga taklif etiladi. Qor malikasi. Qani ketdik. Yaqin formalikasi haqida film berilardi-yu. Ha. Anu. Sen anaqamisan? Berta bilan anaqa. Gerdi. Berdi, esingizdami shu film? Yomon qo'rqardim. Qaysi joyda qo'rqardim? Formalikasidan qo'rqardim-da. Sovuq xotin-da, juda ham. Sovuq xotin. Mash maskanchidan bitta sovug'i turibdi-da hozir. Yo'q, yo'q, bilmadim-chi. Go'zallar topdi. Endi bu, yo, sen bitta narsani bilgin-da, ma'rif maskani insonni san'atkor o'zidan kelib chiqib tanlaydi. Shu aytganmisan, vijdoning bo'lsa gapir. Balki qormaligiz bunaqa emasdir. Balki dema, sen maskani shunaqa tanlaysanmi yo'qmi? Biz qormaligasini, xo'p, eshitib turing, gapirishi bo'lsin. Yo'q, qo'ling cho'chagini olib gaplashman bilan. Oh. Cho'ntagimda pulim turibdi, o'sha yerda. Voch qolmasin, olib beramiz, esicha shuncha kamera. Ha, beraman. Bo'ldi. Aha. Qormaligasini shunchaki biz bo'yiga qarab aynan bo'yi baland bo'lganliklari uchun ushbu kostyumni taqdim etdim. Qormalikasi bu gapni ma'rif etgan. Men o'zimni o'zim aytayotganim yo'q. Chunki nuqulman bitta narsa gapirsam har doim men yomon bo'lib qolaman-ku. Atak intrigani men boshlab beradi o'zi. Gapir. Ixtiyori o'zimga berishdi-va? Ha, o'zingiz tanlading. Ha, o'zingiz. Demak, shu mashu maskaga mosman deb chiqding, to'g'rimi? Mos emas. Qanaqa tushunilik unda? Halimpa, Halimpa bitta narsa aytaman. Ashuletan. Ashuletanlarmi? Bo'lib ham oldindan boshlagan ijodini. Halimadan oldinroq boshlaganman. Ikki safardan biri chiqyapti-da, qormalikasi. Bitta savol bersam. Sen eshitib turgin mani. Ikki safardan biri chiqyapti-da. Mahkam. Eshit. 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 Chiqyapti-da. Umida bamma templari takva yurgan bor, Mohida Asatov va Umidaxon takoy va bunaqalar bor. Direkt o'shalarni atmosferasini beryapti. Men o'shani bitta savol berdim, bo'lsin. Ber, ruxsat, faqat. Mabodo, mayli bir savol. Surxondaryodanmisiz?
Yok. Yok. Rahmat. Ben Halimbe kazma. Batırıkta sizlere gelip çoğunluğunuzu tamaşa yaptırım ben de. Kullas. Hangi bitti sanatkar ismi düştüldü. Kullu kazın sizden aldım. Kazın aldışlar yanıldın. Yaş kodlu sanatkar. Bizden yaşlar kodlu. Kullas sizge soval. Türkiye şehirde bulgen misiniz? Ha. Ay yaşa gelmiş. Ama şartlı. Türkiye'de buladın. Yaşa gelmiş. Kupra kop gitken sen de. Doğru mu şartları? Barna ulladı. Toktin. Bundan zeneski soval. Doğru yıl evvel siz bilen İstanbul şehirde konuşken misiniz? Doğru mu? Ha. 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 Bir tane soğaldı ki aşule iştemiz. Ben topluyum. Karaktır. Sen aşuleyini şükürler sıra ölüfler. Ben paroja klip çıkan ben. Doğru mu? Ha. Albatta. Albatta. Davay. Kuşak iştemiz. Kuşak iştemiz. Kormalikes'ten mahsus tarona kanı kettik. Kanı. Aytsın ki. Türkçe kuş keter geldi. Bolu ben baro. Aynen. Bolu, bolu. Düz raks dastası ve bizning kor malikesi. Ovozam o'sha o'sha. Men bitta qo'shimcha qilsam aynimi. Bu ijodkorimiz bo'ylari baland, oyoqlariga ataylab pochta to'pli kiymagan. Men krossovka, men krossovkani ko'rib qoldim. Krossovka kiyib chiqibdilar. Agar pochta kiysalar, bo'ylari show biznes bo'yicha eng ana marbam qolib ketdi. Mar bo'ladi, oz oldida. Marv go'dak. Go'dak. Ko'rdingiz? Xullas ochamizmi Halimpa? To'xtaylar, yana bir-ikkita savol beraman. Bitta savol. Agar men go'day bo'lsam, Jo'lon akam agar qor qizi oldi kelib qolsa chaqaloq bo'ladimi shunda vashi? Nimaga meni bo'yim? Yosh tomonlama sizdan ancha kattami, ma'rif? Yo'q, bo'y tomonlama hisoblashyapti hozir. Bo'y tomonlama sizdan baravar. Agar 5 tomonlama hisoblasa bo'ladi. 5 tomonlama bo'lsa bo'lishi mumkin. Men yosh bo'lasiz. Men hali embrionman. Savol. Sen hali bu dunyoda yo'qsan, Jo'lon. Shu aytmanman-da. Savol. Sizni bitta klipingizda mashhur ijodkor, ya'ni hozir kunda u juda baland reytingda. Aktyor bo'lib rol ijro etganmi? Ha. Ha bo'ldi. Tanvarova, Shohrux xabar to'g'ri keldimi? Xullas taxminlarim. Shohruxxon. Shohruxxon rol o'ynagan ha? Aynan bilan bizni ko'rsatuvni bamta o'tirib berishdan tashqari bizni Jo'lon bilan Abdurahmon bilan o'tirib gaplashamiz. Mana shu kim ekan, taxminiy qanaqa? Keyin bizni bilgan san'atkorlarni internetga kirib, qatta nima qilgan, eski YouTube'dan narsalarni ko'taramiz. Biz ishlaymiz, prosta tak o'tirib ketmaymiz, deb o'tdi. Biz o'tgan safar taxminimiz bor edi. O'ylab bizni o'ylab turgan, taxmin qilib turgan insonga taxminimiz bor edi. Bugun men yana nimadir bir narsadan amin bo'ldimki, maskalar sal ko'tarildi, mashinalarda o'sha bor, o'sha atmosfera beryapti xullas. Mayli, javob tayyor o'rta boshlovchi. Xo'p, kim? Men elam. Botir etsin, men bir kim. Botirga yetib qoling. Sizdan eshitib olib aytyaptilar, xo'p. Kim? Qaysi kameraga qarang? Qani krupniy bo'l. Esa shu o'tirib bersak bo'ldi, o'zgilasi ovozlashadi. Xo'p, qaysilar bugungi dasturimizning birinchi ijodkori qor odam. Qor malikasi. Ha, qor malikasi. Urush qilma. Janjalsiz hayot yo'q. A, o'qish shirg'aymiz, ha, to'g'ri o'q. Mana qor odamni yozib bitdi. Qormalikasi qotillik kuchli o'shanchi birinchi chiqadi. Ha, qormalikasi turkcha qo'shiq ijro etgan ijodkorimiz estradamizda porloq yulduz bo'lib, biroz o'chib Turkiyaga ketib, yana O'zbekistonga qaytib, bola chaqam, uyim joyim degan ijodkor Sarvara. Ochamiz. Qoyil. Rahmat, rahmat. Hurmatli qormalikasi. Siz hammasini uddaladingiz va biz bemalol keyingi dasturga 3ta ijodkor qo'shishimiz mumkin. Qormalikasi. Lekin qormalikasi sizga hozir bir daqiqa zamichana deymiz-u, ogohlantirish. Siz 3ta savolga noto'g'ri, ya'ni aldab javob berishingiz mumkin edi. Hamma savolni ha-ha deb aldadingiz. Aldomaylar, biz yaqin qadr. Vijdonli san'atkor. Iltimos endi. Ochamiz qo'llar. Aylantirmiz. Ochamiz. Haq. Ochamizmi? Ochamiz. Qarayotgan tuv ketdi. Qorlar. Yo'q, orqada. Axlanamiz. Sal og'ir karvonroqlar, sal chiqishlari qiyin. Shu yer bo'ladi. Takoylar, o'shalichu, sal bir tip. Baş zo'r muxlis ekan. Boytar baqirvoy. Voy, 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 Farik Bakirskiyga bordi. Voy, voy.
Saç yemez bu. Şerşerim diken joylardan. Va siz o'ylagan inson emasligini hozir bilib olasiz. Qarshi oling estradamizning yorqin yulduzi Munisa. Ey, Marim. Munisa bilmabdizmi, ey, Marim. Ochamiz. Sarvara. Sarvara. Assalomu alaykum Sarvara opa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sarvara opa, xush kelibsiz, ko'rib xursand bo'ldim. Xo'rlay bermang, mening ham niqobim bor degan qo'shuv. Men negadir boshda chiqqanlarda Iroda Nosirova taxmin qildik, qalin besizdan. Shunaqa Iroda. Men maskan dedi, kim bo'lsa ham sansir o'rrimi? Kelgan, a, uzr, voy sizmi deysiz, voy ey deyman, yoki bunda o'tiraman, odatlarim bo'lsa. Ishonib chi, nima ko'ngil yoshda, to'g'rimi Sarvara opa? Bo'ldi, shunisi hisobda bizaga. Bo'ling. Xursand bo'ldim. Hammani sog'inganman rostdan ham hozir uzoq Turkiyada yashaganim uchun kelganimdan foydalanib sizni topa olmaydi, keling deyishdi. Men ketishim kerak, ko'p qatnasha olmayman dedim. Lekin mashina bor deyishdi yutuqqa. Lekin bugun ekan qismat, mana yuzimni ochvardim. Turkiyada to'ylar o'tkazasizmi? Konsertlar faqat. Konsertlar, yaxshi. Bizni chaqirmay. Sabab bizdan bu ishimiz ko'p shotda. To'g'rimi jonlar? Biz sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Juda xursandmiz, to'g'risi. Hozir mana bilasizmi? Qancha narsani esladim. Haligi o'sha qo'shig'ingizni esladim. Da. Klip qilishgani shukr ekan bilan parodiya qilib o'sha xo'rlay bermang mening ham o'g'lim bor qo'shig'im. Yo'q, ayb sendami, ayb mendami? Ha. Shohruxxon o'ynagan birinchi klipingizda qaysi qo'shiq edi? Sevgingni takror-takror nega qilmading izhor? Axir men ham seni jondan sevardim. Yana san'atingizni davom ettiring O'zbekistonda. Bosing. Shotdan zo'r joyi yo'q, ishoning. Chunki ovoz zo'r, san'at yaxshi, litsu bor. Qilish kerak san'at. Eng g'alabasi sizdagi bo'yli, baland bo'yli ijodkorlik kam. Hamma boshqa ovoz pasayib ketyapti. Ha? Mayda chiqdi, bo'lib ketdi opa. Ozim bo'lib ketdi. Menga ham rosa shouylar yoqdi, ayniqsa uydagilarga. Men endi ko'proq kuzatib bora olmayman, lekin zo'r, reytingi ham zo'r, sarvar kelinlarim mani yuborishdi. Rahmat. Xursand bo'ldim. Sarvara, olqishlab qo'yamiz. Tashakkur Sarvara opa. Va biz navbatdagi ishtirokchini taklif etamiz. Bundan oldin bor-u, ism olib qo'yilib yoqqa, olib qo'y. Ha, aytgandek. Pochin o'rtoqlar. Pochin. Men buni taqib keldim, mana shunday qistirib o'tiraman. Bugun Qodirga menimcha ma'rif masasini qochiramiz bugun. Bugun qanaqa olib qo'yadim buni? Sotib qo'yadim, sekin. Xohlagan joyingga sol. Hozirda niqob ichida bo'lgan Sarvarani topib qo'yishdi. Hozir esa ular bilan suhbat quramiz. Assalomu alaykum. Qanday bo'ldi ko'rsatuv? Juda ham ajoyib, hayajonlarga boy. Eng asosiysi muxlislari juda ham ko'p ekan. O'shuning uchun ham umri uzoq davomli bo'lishini xohlayman. Nima deydi? Faqat omad. Muhit, ya'ni kiyimlar haqida to'xtalsak. Kiyimlar haqida, kiyimlar ham ajoyib, o'zimizga qo'yib berishar ekan, qaysi kiyimni xohlashi. Men oq bo'lishi uchun qormalikasini tanladim. Halima xonni gaplarini qanday chidab ko'tarib tura oldingiz? Menimcha bu ham maxsus Halimani nima deydi, mana shunaqa gapirish uchun, e'tibor tortish uchun deb hisobladim. O'shuning uchun Halima bizi do'stimiz, o'ziga yarashadi. Uning obrazi demak. Men shunaqa tushundim, obraz dedim, chunki agar kimdir sen deb gapirsa, hurmatsizlik qilsa, jahli chiqib ketishi mumkin insonlar, lekin aynan biz Halimani mana shunday nima deydi, komediya aktrisasi bo'lgani uchun ham menimcha unaqa konfliktlar bo'lmayapti, yo bo'lyaptimi ko'rsatdi, kimdir e'tiroz bildirib, yo'q, gapirmasin deyishdimi? Yo'q, yo'q, hammasi yaxshi. Hammasi joyida bo'lsa, men ham omad tilayman. Ishtirok uchun rahmat, sizni esa kuzatib qolamiz. Rahmat. Navbatdagi ishtirokchi venetsiyalik masxaraboz. Kayfiyatingizni a'lo ko'taradi degan umiddamiz. Marhamat. Yangi obrazmi bu? Cho'lami bu? O'tgan safar chiqqan edi bu. Ataylab, ataylab. Yo'q. Ataylab shunaqa chiqqan. Yosh katta buni. Ya, cho'lami dedi-ku. Ataylab. Chalg'i tushdi. Assalomu alaykum.
Biz sizga bir narsani ogohlantirib qo'yamiz. Hakamlar qo'shiq aytkuningizgacha bo'lgan vaqtda berilgan savollarga ha yoki yo'q deya javob berasiz. Qo'shiqdan keyin esa bemalol gapirishingiz mumkin. Qani, bu o'tgan safar chiqqan edi bu inson, ha? Chiqmagan yo'q, bu. Chiqmagan. Buni maskasini erali kiyib chiqqan. Niqobini ishlatib turganmiz erali uchun. Venetsiyalik maskaraboz. Agarda Venetsiya kinolarini, filmlarini ko'rgan bo'lsangiz, aynan xuddi mana shu qiyofa. Burni shunaqami ular? Maskaraboz sifatida talqin etiladi. Burni shunaqa. Men nafas olishga qiynalyaptilar hozir. Ha? Qiynalmayapti. Qiynmasmi? Yo'q. Yo'q. Ha, savol. Qo'shiqchimisiz? Ha. Ikkinchi savol, yana qo'shiqchimisiz? Men bandan ketyapti. Yo'q. Shu savolni beraver. Qaysi biridir? Qo'shiqchimisiz? Qo'shiqchimisiz? Aralash. Battar bo'ling. Hoz biz tushunmadim. Qana aralashdi? Ayol kishi bo'ylimi unda? Uch xil javob ketyapti-da hozir. Uch xil javob berish imkoniga ega. To'g'ri u. Hop, mana. Yana savol, to'xtang, bo'ldi, bo'ldi, tushundim, Botir aka, to'xtang. 4-chi savol. Qo'shiqchimisiz? Yo'q. Bitta savolni hozir 20 marta berishadi. Hop. Ikkita yo'q ketdi. Bitta ha ketdi. Qobil bo'lsa, ikkita yolg'on ketdi. Bering savolingizni bitta. Qo'shiqchimisiz? Pulni bersa, qo'shiqchi. Ha yoki yo'q degan javob eshitmadingmi Maribdan hozir? Shunday Marib. Yo'q. Ikki marta ha, ikki marta yo'q bo'ldi. Botir ber. Oradan bir soat o'tdi. Qo'shiqchimisan? Ha. Qo'shiqchimisan? Yo'q. Qo'shiqchimisan? Ha, bitta savol. Teatrda ishlaysizmi? Yo'q. Teatr aktyori? Yo'q. Emas. Yo'q. Demek bu hozir yolg'on, yolg'oni qolmadi bu insonni. Bizni ko'rishib turamizmi xizmatlarda? Ko'rishib turamiz. Qancha masalan, deyarli har ikki kunda bittami yo, bir oyda birmi? To'y bor kunda. To'y bor kunda endi. Xo'p, endi savol, Toshkentdanmisiz? Ha. San'atga kirganingizga qancha bo'lgan? 10 yildan balon 10 yil bo'lganmi san'atga kirganingizga? 30 yil. 30 yil. Ha, 30 yil. Sport bilan ham shug'ullanasiz? Yo'q. Nima cho'loqlanib yurilyapti? Uzoq yo'ldan keldim. Pishkommi? Pishkom keldim. Behazil. Oyoq og'riyapti. Qiziqchimisiz? Yo'q. 30 yil bo'lgan bo'lsa deyapti-lar, hozir Botir aka. Yosh katta. Xo'sh! Xalqlar do'stligi saroyida konsert berilganmi? Qatnashganman. O'zi so'lni yo'q, a? Yakkaxon yo'q. Ha. Mukofotlanganmisizlar? Mukofotlangan. Nima mukofot olingan? Nima mukofotingiz bor? Nihalmi? Faxriyolli. San'atga qo'shgan hissalari. Medal bor ekan-a? Medal emas, medal emas. Qog'oz faqat, a? Xo'p, san'at oliygohida o'qiganmisiz? O'qiganman. Bizlar bilan? Yo'q, yo'q. Ha. Bizdan oldin. Sizdan keyin. Sizlar qanaqasi 30 yil bo'lgan bo'lsa, qanaqa bo'ldi? 20 yil bo'ldi hozir. Qanaqa avval san'atga kirgan bo'lib, keyin o'qigan bo'lishi mumkin-ku? Toshkent davlat san'at instituti hozir просто bitta bo'lib ketdi-da, madaniyat oddelnedi, san'at oddelnedi. Qaysi biridir? Rassomchilik, haykaltaroshlik, sirkovoy bo'linib ketadi bu hammasi. Qaysi biridir? Hozirgi. Hozirgi madaniyat san'at instituti. Teatralni deb keyin bizni. Hop. Eski binoda emas. Nechinchi yil o'qilgan? 2007. Hop. Yo'q, yo'q, yo'q. To'xta. Ha. 2007dan boshlangan. 2007 men bitirganman, bu kirgan. Bizdan kichkina odam bor. Bizdan kichkina demayman. Shunday? 2003 biz ana Salli bilan o'qigan, Salli o'sha yerda bitirib ketgan Salli. Kosmonavtlarni oradan 3 yil o'tdi. Men qarang. Venetsiyalik masxaraboz mana. Mana qarang. Ey, jim tur, biz informatsiya olamiz. Qalay, mana qa savol beringlar. 30 yil o'tdi. Aldi o'tdi. Doston Obaydullayev emasmi? Doston yo'q. Ma'rif rangini qarab olasiz. Hop, qo'shiq eshitdingiz. Eh, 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 hakamlarimiz, qarshi olamiz. Venetsiyalik masxarabozdan maxsus tarona. Qani ketdik.
bir narsani alohida e'tirof etish kerak. Bu inson shunchaki qiyofasida sokinlikni yoqqan va aytish mumkin bo'lsa, sizlarning barchangizdan ushbu inson kerak bo'lsa har kuni 3-4 marotaba ustoz degan nomni eshitadi. 3-4 marta ustoz degan nomni eshitadi. Bu inson har biringizni og'zingizdan 3-4 marotaba ustoz degan nomni eshitadi. Ba, biz bilan ustoz deymiz ham. Ustoz degan nomni eshitadi deganiga qarab. Biz ustoz ekanmiz-da. To'xtang. Bu odam bor, demak bor. Dars beradi menimcha. Konservatoriyada. Va albatta, bugungi dasturda ham taalluqli nimalardir gapirib o'tildi. Nima ma'noda? Menga gul berdilar zato. Aynan mana shu inson va mana shu inson hayotiga bog'liq nimalardir gapirildi. Bu xos chiqqanlardanmi yoki bugungi dasturda? Umuman bugungi dasturda. Nima dedi? Ashulada qo'shib etdi-ku. Kamroq nima edi? Yo'q. Mayli, o'tladik. Xayollarda bizdilar. Qarang, dars beradilarmi? Ustoz bo'lsa dars berish kerak edi. Vokalda. Ana qani to'ssami? Rano aytgan otlanmaydi. Isroilaga. Vokalda. Vokal. Vokal. Sahna madaniyati. Isroilagami? Isroilagan o'xshaydi bo'yi. Bo'yin turadi. Bo'yi kelyapti. Isroilagan aktyorlik maqomidan berilgan dars. Vokaldan beradi. Endi qo'shyapti-da yo'g'ini. Biz o'qigan paytda domlalik qilganmiz san'at oliygohida? Yo'q. Al obshitda bo'lardi-ku. Yo'q, hozir qarang, to'xtang, ustoz bo'ladigan bo'lsa, hozir sal to'g'ri kelmayapti-da. Bizdan keyin o'qilgan deyiladi. Qanaqa bizdan keyin o'qilsin ustoz bo'ladi? Shaytonman. To'xta. Siz ham meni sansirab qo'ydingiz, Husayn. Men devorroman, maska ochilgandan keyin uzrsiz deb bahoratim ham bor shunaqa men. Agar yo'qotganlar deys. Salliman bo'pti. Xo'p. Vakaldan dars bermagan ekan. To'g'ri. Mangacha bularni o'zi intriga qiladi. Nima sansiranyapti bu? Nima bo'lgan ekan? Yo, hali yeb qo'ydi, gulob qo'ydi. Sizlaganiga hayron qoldim. Yo, prosta yosh kattaroq deg 30 yil degani uchun hurmat qilib etildi. Boshqa narsa yo'q. Ha, ustoz ustoz deyapti bu. Bir-birining logika. Men o'zim tanib qolgan odamimmi? Har doim sansiraveradi. Yo, bizdan keyin bitirgan bo'lsa, qanaqa bizga ustoz bo'lishi mumkin? Men o'sha. Xo'p, sizga savol. Bizga ustozlik qilmagan, hozir ustoz bo'lib ishlayapti. Savol. Uchalamizdan qaysimizdan yaqinroqsiz? Hammalardan. Ko'proq. Hammalar men uchun birsizlar. Bir xil salom alaykum, bir xil oqibat. O'tirishlar bormi? Choyxona, boyxona? Ey, qizig'i o'tirish juda ham ko'p bo'ladi. Yo'q, ha, so'raydi. Aldavotdi Ma'rifxo'ja, chalg'atyapti. Ma'rifxo'ja aldavotdi. Ma'rif, qochib tur. Qarang, o'tirib turamizmi? Mana ijodkorlar. Mana bunaqa bekorchi vaqtim yo'q, o'tir. Senga o'xshab deb qo'y. Yo, men yordam berib aytdim. Yordamdan foydalanmadinglar. Nima demoqchisan hozir? O'tirish ko'p bo'ladi. Rostdan ko'p bo'ladi. Bu inson bilanmi? Ulug' emasmi Qodirov? Xullas. Thank you.
Aldı var. Yok, bana kare. Ustaz duvattı. Bizi dakiye bitirgen bu. Çoğustan mı? Ustazı oğlu. Bizi kim ustaz diyemiz? Mırzı Beyken mi? Mırzı Beyken oğlu? Uluğ Bey. Uluğ Bey. Bu oldu. Başka variant yok. Uluğ'ı sen gördün mü? Uluğ Bey'i gördüm. Uluğ Bey hal beydim. Açamız. Açam. Ben yıkarı farkını aç. Peki bu lazım yok mu? Öyle mi? Tamam aç aç aç. Aç aç. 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 Bol, Uluğ Bey, bol. Orkadan şunu... Aç çolak! Çolak çolak! Ayy! Çolak bu, gel de kalın. Hatta yok olsun, ye oy belli ki. Yok, ustaz da vattı, ustaz. Ne, kom, ver, ikke! Oy Bey, mas mı? Uluğ Bey, Uluğ Bey, Uluğ Bey. Ayy! Ayy, ustaz bizi. Ha, beş yok koyun. Ha, Uluğ kalıysa. Ben lekin yolga yapırmadım. Umuman, yalan işletkenim yok. Tuğuluşum bilen sanatdaman, 30 yıl. Korosan, nimege burup gettin, nimege burup gettin. Kulasımda şagirdlerim var, ustazlığı kılaman. Memin ye, ben sözge verip kottakı gelmezsem, iş anlıyor sen. Ders veremem dedim, çatıran dedi. Katte ders veriyorsan sen. Uzunma, alakıda kurslarım var. Çatıranlı institutta mı? Yok, çatıranlı demez, alakıda. Vay Lekin yaman top koydu be. Uluk şahım. Ne sizler gel? Cavlan ekem sattılar. Cavlan ekem sattılar. Ben varım. Umumak kadar öyle şey. Uzun boya yettim. Cavlan ekem bir karmak. Ben uluk kurganım. Yok. Ben ozum da karadım da. Ustaz değil. Ustaz kim? Mırzı gel. Mırzı gel. Ben oz agar. Karasam. Agar. Figuru oy beydi. Ben umum. Ben zor durdu. Kayalda yürüyüş köşüldü işler. Oz ne zor durdu. Alaklısı bağımsa yok dedi. Aynı payette proyektim yok. Yo'q, zo'rda kanal qilib bordim. Yapıyor. Sen yaş kodam bak. Halim pe. Alkışlar bu arada. Salam ey. Gol medal. Marip Hoca. Marip. Kanı sen ey. Toktat dur. Marip. Şutta mı sen? Böldü. Evet. Marip Cevaru. Bugün Halim pe. Kursu vakti nasıl şüphetsiye geliyor. Ötke sefer gokşa. Marip. Maza sana koşarım. Şunarlı. 600-700. Ben yakışı yine yordam bir gendim. Aslı da. Çünüp çünmezden biz ustaz değiliz mi? Ne var değiliz? Kim ustozimiz? Bizim hayolimiz teatral institutiga domla ketib qoldi. Vokaldan dars beradigan. Lekin Rostam ham Ulug'bek Mirzabek Xolmedovga ustoz deyotganingizda misol uchun har doim eshitadi. Men yolg'on gapirmadim. Fikrim to'g'ri edi. Aynan bunga nisbatan ustoz deysiz degan fikr. Qara, endi mana qanasa-da? Halim pam uylarga mashq malikal soyidan 5-chi sinfga tushsang Chilonzor turadi demayapsan-da? Yunusobod o't. A endi Halim opam uyi mashinada desam sizlar to'g'ri bo'lasizmi? Yo'q, boshqacha bo'lish kerak edi. Misol uchun Botir aka, Halim biz bu inson sizlarga juda ham yaqin deganingizda bu podkastga bo'lardi. Hozir ustoz. A, demak hozir podkast bo'lib qolmadi. Makaroma qoldi. Boshqacha g'alati podkastga bo'ldi-da. Yaqinroq berish kerak. Mayli, mayli, ertalabdan boshlanadi. Odamlarga yaxshilik qilib ham bo'lmaydi. Biz esa düşi. Venetsiyalik masxaraboz, ya'ni Ulug'bek Xolmedov bilan suhbat quramiz. Keling, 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 hoji bola, keling. Assalomu alaykum. Qanday siz 30 yildan beri san'at ichidaman? Endi tug'ilishim bilan shu san'atni nonini yeganman. Otamni orqalaridan shu yoshligimizdan ko'rib katta bo'lganmiz, shu san'atda bo'lganmiz. O'zimizcha bog'cha paytlari ham latifalatib yurardik maktabda ham. Men bemalol og'zimni to'ldirib 30 yildan beri deb aytishim mumkin. Va umuman bu yerda yolg'on aralashtirganim yo'q. Ulan aka sizni ko'chada ko'rib qoldim dedi. Hozir o'shunda qanaqa sizda bu tushuncha paydo bo'ldi? To'g'risini aytaman, bu narsa ochiq gapiraman, menga ob-havo qilmaydi. Jolon aka ko'rsalar, mani chunki kunda kunora ko'rib turadilar Zo'r TV'da. Endi o'sha odatdagi didor deb qabul qildilar deb o'ylovdim, lekin hozir top qo'yishdi. Niqob haqida. U oyoq kiyim nimasi bu? Oyoq kiyim aldov. Aldo. Aldo. Çünkü ben her bir sonunda kuramam, tomoşa kılamam, oyoq kiyimge karışadı. İlk köpçilik krasovka, ketelerde çıkışadı. Ben Jortaga uzunmu katta kursadigan, makasime kiyib oldum. Şunun için hem böyle başta ustaz bu tırıştı. 30 yıl cevap ders veremedi geldim için. Koşka doktalsi, koşu da haz uziz ettiniz mi? Yok ki, akengiz... Uzum ettim, uzum ettim. O vazgeçgeleştirişti.
Şu Jaloliddin Ahmadaliyev ijrosidagi şu qo'shig'i yaxshi ko'raman. Xo'p, umuman dekoratsiya formaga to'xtalsa, agarda dekoratsiya formaga to'xtaladigan bo'lsak, bir og'iz gap bilan. Vau. Omad, kuzat qo'yamiz sizni. Rahmat. Oyoq kiyimni ko'rdinglarmi? Biz esa navbatdagi obrazni taklif etmoqchimiz. Qarshi oling azizlar, o'g'irlangan niqob sahnasi markazida qor odam qani ketdi. Oppa! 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 Dilsa deganmi bu sevgim? Yo'q. Ha? Yo'q. Voy voy. Orqaga boring, orqaga boring, orqaga boring, qor odam iltimos. Oldiroq qor odam bo'ladi. Yomon tanishdi, pahotga tanishdi. Roshan, Roshan Sobirovmasmi? Hurmatli qor odam. Yo, Alini Yozimbetdi. Mana variantlarda. Hozir hakamlar tomonidan beriladigan savollarga ha yoki yo'q deb javob berasiz. Qo'shiq aytib bo'lganingizdan keyin ko'proq gapirishingiz mumkin. Hozir esa ha yoki yo'q bilan cheklanamiz. Qani. Chotcha orqaga oting. Chotcha orqaga oting. Lekin kostyum zo'r ekan abshi. Yangi yilda jo'longni berib turasan. Yo'q. Qanaqa? Berib turasan. Qor odam emas. Chochu odamga o'xshirgan. Yo'q, buchi qarang, bu kachat saqlagan insonda qarang, turuvam mana shunaqa deb otib ko'rasizmi? Baqotroq. Sal nervinli, oyog'ini boytamir mana naqib turibdan, liqillat. Hop. Aktyorsiz, ha? Aktyor, aktyor, ana. Aktyor. Javob bermasdan alini beryapti. Ha, ha, qali. Yo, gapiring. Mikrofon bu yoq oldi. Aktyor. Qam qo'shchi. Azamat emasmi? Yo'q, yo'q. Qor odam, har bittasi uchun bittada yolg'on gapirish imkoningiz bor. Bu odam bo'yi past, Dilshod aka emasmi desang, bo'yi past deb odam. Yo, Dilshod pahotkasi unaqa emas. Hop. Gitara chalish bilasizmi? Ali Niyozimbetov bu. O'xshayapti lekin. O'zbekistonni qayerdansiz? Germaniyadanman de. Navoiy? Vodiy. Vodiy. Vodiy? Aldayapti. Savol ber. Lekin turu boru haqiqat Ali ekan beryapti. Ali ekan. O'zbekistonni qayerdansiz? Ikkinchi savol. Uch marta yolg'on ishlatishingiz mumkin. Ikkinchi savol beraman. Qayerdansiz O'zbekiston? To'xtab turing. Vodiy. Endi sen ber. O'zbekiston Respublikasini qaysi viloyatidansiz? Endi aldayapmiz. Ikkinchi savol. To'g'risini aytasiz. Qorbal? Qoraqalpog'iston Respublikasi. Ayt, qari, biz bilamiz. Qo'ydik, o'tirib qoldik. Toshkent. Voy. Aldotdi. Yeb ichib o'tirishingni qara. Tanishdi bu odam bor. Qo'l och ketdi. Yo'q, yomon tanishdi. Bola jonim, yeb ol, yeb ol. Onang o'rgilsin, yeb ol. Yomon ekan. Kelaqa, obraz so'ragan, ha? Xo'sh. Sanat sohasi necha yildan biri? 10 yildan 20 yilgacha mi yoki 5 yildan 10 yilgacha mi? Qaysi biri? 10 yildan 20 yilgacha. 10 yildan 20. Sanat sohasida yaqinmizmi? Bir-birimiz bilan alo alo. Xudoga shukr. Savol ber. Ali Niyozimbetov menda boshqa variant kelmaydi. Ali ekan men bilan. Yo, Ali ekan, yo Roshan Sobirov. Juda uzoqdasiz. Yo, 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 yo. Ali Roshan Sobirov emas, aka bu. Baqvat odam bu. Ha? Oyoq kiyimizni ko'rsating. Oyoq kiyimizni ko'tarib yuboring, oyoq kiyimizni ko'rsatib yuboring. Yo'q. Qaruvchi bo'yi bor-ku, bir Dilshod Musobekov, shu Ali Niyozimbetov. Dilshod aka shu, Dilshod aka deb o'ylamoqchi. Xalqlar do'stligi saroyida konsert berilganmi? Yo'q. Duet qo'shiqlar ijro etiladimi? Mar qo'ja aytib qo'ying, 3 marta yolg'on gapirish mumkin emas. Hali yolg'on gapirmadi. Aldayapsan. Hozir so'rasa yana keltirib bera olmaysan hozir. Keyin etilgan ashulalar kinolarga soundtrack bo'lganmi? Eshitdimi? Yo, nima kim bu? Qorovulmi? Zo'r TV'ni qorovulmi bu? Nima chiqdi hozir? Zo'r TV'da shu deganlar chiqdi. Lekin bor mana, mana jest bor, juda tanishdi. Kim eslay olmayapman. Mana mana. Mana mana turish. Ali, Alini beryapti-da. Hop. Yana bitta savol. Bu odam qatoqdi. Bitta savol bilmayman-da. Qo'shchi. Aka, qo'lingizni bundoq qiling, iltimos. Yo, yo, tekis, tekis qiling, tekis qiling. Yo, bundoq qiling. To'g'riga qil, mana bundoq qilib. Bundoq qiling, bundoq oching, oching, oching. Hurmatli hakamlar,
anchagina yiroqdamiz. Berayotgan savollarimiz aynan ularning faoliyat yuritadigan yoki tanitgan yo'nalishga ham yaqinlashmaydi. Xo'p, bo'lmasa azgina bizga ber. Ha, demak, qiziqchi. Balki. Qiziqchimisiz? Bizda nafaqat san'atkorlar, sportchilar, qiziqchilar, fan arboblari hammasi ishtirok etishadi. Bo'lishi mumkin, sportsmen bo'lishi mumkin. Sportchi bo'lishi mumkin. Demak, biz qo'shiq eshitamiz. Qo'shiq eshitdik bo'ldi. Qo'shiq eshitdik. Albatta, qor odamdan haqiqiy tarona tinglaymiz. Qani ketdik. Raqsdasi va bizning yangi obraz qor odam. Qor bola deyim bola. Bitta savolimiz bor. Aha, keling qor odam. Faqat to'g'risini aytsinlar. Sportchimilar? Sportchisizlar? Boksyor. Kim bor bizda bunaqa baquvat bo'ylari past? Ani bola emasmi? Men Abbas xonman deydi-yu. Zato jigarimga uramadi-yu deydi. Yo'q. Biz chaqirsak olimpiya chempionlari
O'zbekiston iftixori faxriy unvoni sohibi sohibalarini taklif etamiz. Voy, voy. Aynan sport yo'nalishida bo'lganda ham. Marib, tush pastga, marib. Ovan turdi. Marib, marib. Chaqir, chaqir, marib chaqir. Ey, marib, chi. Ne var tepede? Çık o geliyor kara tepeye. Baksörlerden kim var? Şimdi karayla. Bu kadar selasla geneli yok değil. Halime Hanım özgü özgü karşıyan çıkıp koyuyor adı. Ano, internette blogger böyle tanılgelerini op giymedip durup hazır ait etken adamları kim? Sportsmen de olmam. Mayla umidli sportçımız buluşu mümkün. Sen fakat o olimpiyadada altın kurtarırken birlerim çık koyuyan da bozsan. Ne halsın? Doğru mu? Kim var bu kişinin acı ola? Sancar Tursunov kesal yakın rol. Sancar Tursunov boyu bana. Sancar yakında uylandı ve albette hazır. Onu hatını koyuvermiydi. Şuhurla yaptı, forma geçişi için. Ya bu sporçu, telaslar yine yani formattan kıyıp çıkıp bize şu kararı geldi, değil mi? Kararıyla ekip durgen bu şeyler rahmet. Nazarımda yakın varyant ham olmadı. Ben de bir yakın varyant var, iki de varyant. Ali Niyaz'ın bir sanat gördü. Bülşot Öken, Musabik Dizayn grubu'da. Ki anakayan var. Onu boyu balar ro, mıdırdı? Zeka varap diye bana var ediyor. Elmurat. Elmurat, Ziyayev. Yok. Siz aitkenlerin içinde hakikaten yok. Variant yakın hali. Yok değil, bizi kadar az gibi patikas gibi. Az gibi. Bunu size vermeyi. Ha yok, yani de yordam vereyim bize. Sebabı bu kişiden kubunu tanımaslığımız mı? Çoğuz mu? Doğrusunu ediyorum. Şu an eğer maç insan sportsmen olsa anak tanıklı insan ha? Şimdi kaysi yönelişleri yine hazır aitişim. Demi sportçumuz. Tanıklı. Biz albatta bilasizlar Halimpa. Boksmas. Tanıklı. O'sha xalq bilgan, xalq ko'rsa, "Iy, bu-ku" deydigan insonlarni chaqiramiz. Ya tushundim. Bokschimi shuni aytding bo'ldi. Endi o'zidan eshitdinglar. Bokschimisiz? So'ramanglar endi. Bokser emas. Yo, tosh ko'tarasmi? Men ham bundan ham bor, lekin jahon chempioni emas. Jahon chempioni. Aldavotdi bu qo'shiqchi yoki san'atga aloqasi alda ketyapti biz hozir. O'tlayapti bu bola. Aldavotdi. Menimcha xayollarni bir joyga yig'ish uchun bitta ko'rsatuv o'tkazib yuborishimiz kerak. Hozir yo'q variant sizda. Da. Bo'ladimi? Keyin ko'rsatuvda ko'rishamiz. Olqishlab qo'yamiz. Qor odam! Qarsaklar ovoz eshitilmayapti. Rahmat. Va boshga tushganini ko'z ko'radi deganlardek. Boshga tushganini ko'z ko'radi deganlardek. Ke, ber kelib qopsan. Gülme, sumbul mu? Yok, sumbul. Bana. Bir tek hep sen, vay vay. Bir tek hep. Kimi sen de böyle oldu o zaman? Kuda kalası bundan ki, her doyum var ama. Yok, kada kadar barabar yordam kereydi, Maruf. Yordam? Ha, yok, bulması bu muydu? Çünkü, ne dedi, kada kadar az günü bu sen bir patikaskı yordam verseniz, bizi kinalmıyız. Düşündüm. Hazır, hazır, ben de yürgenin gibi. Memur'u ben boyladım bari. Memur'u kalmıyordu ben de boyladım. Yani. Hazır günü mü? Yok. Lekin anca yine boyu balanıydı. Hazır günü. Boyu hiç kanaka kötarılmıyken. Çünkü körgen bulsanız, yelkesige aynen onu bana bu joydan bana yelkem doğru kaptırıyordu. İyi boşkam koşulmuyken. Sizden boyu pas. Mayla. Karşı olamız. Sizlerge yordan tarikası da nabattaki obrız sigirning erkagi. Ya'ni buqa qarshi oling. Oppa! Ma topdim. Topdim. Yo'q, sketchimiz edimiz bor. Ya qo'ying. To'g'ri. Bitta savol, bitta savol. Bu buqa mi yo'q, ho'kizmi? Hokis, aldırıp çıkamız. Hokis olgun abi, bu hokis. Bölde, kırp getir o saptu. Taptım mı? Kalime taptınız sana. Vay, az geçin sen. Orada 3 saat öttü, hakemler külüşü yaptı. Vay. Bu yürü tanıştı. Hop, kanene. Bize soval vermeyeyim mi size? Bitti de toplamızı, ne iş bilmiyorsun? Yok, sana bir işle geliyorum da ya. Yok, karım bana. Soğal vermezden bitti de cevap verin. Soğal verip görüyor ya. Ben biraz ağzını yapıldım. Ben bu insan bana gastroloji kopmakken ben de. Gastroloji kutuşuna kadar en... Bize bitti konu yatar dedi bu insan bile. Yok he. Gastroloji başına yorumluk vererdi. Ben geçiyorum aslında. Baptı, bilse o ha. Bilseler, ben hala bilmiyim ha. Neyle? De, soğal verin. Soğal, Cola. Kıtay'da bilim o kendimizi siz bilen ha. Hayır ki yok. Yok. Yok mu?
Yalvan gitti bitti. Gapirin yakalayın. Ben yakarı hukuz musan, buka mısan? Mol. Mol. Utka sefer hotunu çıkıdı. Hop. Koşukçı mısan, yok ki aktör. Birincisi. Gapir o miysan mı? Ne öyle koşukçı? Koşukçı. Koşukçı size. Bu koşukçı işte. Bu sırası koşuldu beni oramıza. Niye makul gün kısa battı de? Bata sonra. Kani yollama çasımda oturgen. Bu iyi balan bole. Figura nok. Yap buluşum kumaz. Git, sen soval de. Bu insanı var, alergiyası var de. Bu nizge yara taşken de hazır. Nege? Ha yok he? Size alergiyiz var eken. Yüz yüzge ben bu kollarını görüp yara taşken diyeceğim. Bopti bitti soval. Yine bitti soval. Sigirni ko'zi burni dedi. Sana ko'zing qatta hozir. Qora aldamam, siroz yo ko'zingdan burningdan yo tishingdanmi? Burningda. Bunda qisqa smaylik bo'lib turibdi bu yerda ko'y. Assalom. Xalifa, nima gapni gapingiz aytmayapsiz? Qaysi? Hamma qahramonlarni, hamma san'atkorlarni nimadir xarakteridan kelib chiqib. A, o'zi shunaqa. Mana marib Can, sizi kaysa karakterizden kep çıkıp şu mall, mall kimini kiydirdi? Lakin rasa yaraşıptı bari. Ne mi? O kar mı bu? Kaysa fiyat var izle, yok ki korunuş izle kep çıkıp mall bu çıktı izle yaptılar. Başka kim yok eken. Marif otken sefer eşeğe benim çıkıyordu. Aynen, bir tanesi. Lakin bari. Forma juda yaraşibdi. Shorti qilich rangiga o'lib qoldik. Oyoq kiyimlar, shalvar yuring. Ko'chada shunaqa yursin, ha? Ha. Da. Konsert tashdan chiqing, zo'r ketadi. Qo'shiq eshitamiz. Da. Qani ketdi yozinglar. Marhamat. Yulduz raqs dastasi. Ey mol, yorvardi. Va. Gapiyo. O'zi haqida o'zi ashula aytgan. Kulishini qara, orqaga qara. Shu qo'shiqni so'zlarini internet olishni bilmaydi. Xalifa, qo'shiqni so'zlarini o'zlari chertib-chertib topgandi. Da. Mol boqsak ham nima edi? Atro. Nima bu? Charchab qoldingmi, mol? Voy, voy, yaxshi bor, bir ani araba paroy qo'shib bir ani yaylovlardan borib o'tlab kelmadi. Kenash gulni yeb qo'ya qol, senga ilindim. Hop. Bo'p, savol beramiz. Siz gul. Hop, savol. Konsert harakatlaridan charchab qolmayapsizlarmi? Mollar konsert beradi. Men hatto to'xtab turgan, bittalasida. Savol beramiz, sani be, ma'rifga qarab. Anaqa quvrasan, quloqing eshitmayaptimi? Suluqi yo artistmi? Naqd chiqding sahnaga bo'lmasa? Sansirana? Sansiriba. Menga boy-boy ne imeyt znacheniya, tushundingmi? Kim u? Vay, kim o dedi? Meni tanımadım. Meni ya? Ben sadece mallar neştesini bu kabla koş soy var gelmem. Ha, sigirlerini tanıyım, şiirlerini. Da, vay. Ben onu şiirmeni bilmiysem mi? Hemen bu işin sen gereği bası. Hop, bakalım açamıza mı? Ya. Sen bilemez kimliğin. Çıkıp gelin o zaman bitti de top bulgen bizi. Buradaki komet. Bunaqa boy. Bunaqa shorti. Bunaqa bunaqani 5 sonaqa qomat bitta insonda bordi. Men qara. Bunaqa mol xonadan chiqmagan molsan desa mana sahnaga chiqmagan. Bunaqa kelmagan figura o'zbek shou biznesda bitta. Men yana menga borib telefon qilishdi. Kulib olinglar ustidan keyin o'chamiz bo'pti. Nasa qilib. Men o'zgacha aldab qo'yishdi. Ketdim mana o'zi bilan o'ziga. Ey, erkak bo'lsa. Ey, ey, voy yurish. Yaxki. Yo, nimamiz? Nimamiz? Yo'llarni qo'yib yuboraman oldinga. Gastroli bormish. Ha? Gastroli bormish. Sizlar tushundingiz? Sizlarni hurmat qilib mol turibdi mana bitta. Molga o'xshab gaplashib o'tirsizlar. Asan molni bilan gaplashasan-ku, zerikib qolmagin, shu tempda ketyapti hoz. O'zi bu niqobni noto'g'ri beramiz. Shilla qurtma yoki ana qirq oyog'imni bersak bo'ladi ekan. Savol molga. Mol yaqinda mashina yutib oldimi? Nima deydi? Bo'lib ham shunaqa shortining rangidami? Nima? Mashina. Yutib oldingizmi? Oq mashina.
Ya, hozir. Oqayam bor, oqi bor hozir. Oq bor, qora bor, ko'k bor. Aranjiviy bor. Kimim aytasizlarmi? A, boytaq nima? Endi yetib bordimi quloqingga u? Ha? Xullas. Ha. Ya mazza qildi lekin. Lekin turu o'sha figura nok. Gap bo'lishi mumkin emas. O'zgartir bo'lmasa kanda, ey bobo. Mana qara. Nima esa u yoqqa chiqib oldi hozir? Nima chiqib oldi? Nima chiqib oldi? Barda o'tirishing kerak edi. O'zingiz endi bizdan ahmoq qilmoqchi bo'ldingiz endi o'zingizcha. O'zingiz yedirdingiz endi. Yetmasda texnika. To'xta. O'zi hamma bilardi molligini. Nima qilardi shu mollik kiyimini kiyib chiqib? Nima qilardi? Sen yelma zaril, kujonim. Sen o'ylayotgan odam emasmi? Ochinglar. Ochamiz. Ketdimiz. Xo'sh, kim? Och, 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 mol. Abdurahmon. Abdurahmon bizdan endi. Ochamiz. O'zalim. Mol Abdurahmon dizayn. Sen kim deb o'ylading? O'sha? Bo'ladi. 1 2 3 qarshi oling. Qidan ketdi o'zi ham. Mol. O'zi ham qidan ketdi. Bo'laqa yecha qo'y endi. O'lamatsa qilmayini. Yechmaysa ketasiz. Ochmayman, kerak bo'lsa topib olinglar. Demak, anta shunaqa shunaqa zo'r savolatli axrani qo'yib qo'yganmiz. Ki, shomir. Fermaga ketish kerak. Ey, bu yoqqa qara. Ey, Abdurahmon. Endi so'ngan yulduz bu yoqqa qara. Mar chaqir ochamiz. Hozir dalada bitta aylanib o'tlab kelsin. Siz kelsin nima dedingiz? Yechaqo bo'ldi endi. Molxonadan bu yoqqa kel. Ha qara. Eh, bo'l vaqtimiz yo'q bizani. Ye. O! Qilichsan, ishon, qilich. Lekin men oldim kelgan. Lekin yomon yedirmoqchi bo'lding-a? Abdurahmon, salliging bilib turibmiz-ku, ne o'yin qolsa? Yech. Va qara. Do'stim eshak. Ano. Demek ki Mahmut'un gül takkan mol kanı? Hatını. Çömel vat. Aynen ay. Geçeğimiz. Hoş. Kim değişti bana? Ano. Bitti yemeğen var oğlum. TikToker var. Bitti Mahmut'un vizyon yok. Mahmut'un oturalım Mahmut'ta. Son dakika. 5 yıldızlı. Aşırı yap bizden seni. Davay aç. Şuna kadar iş yap. Şabarı bitti koruyulu. Şabarı akı gitti. Bildim. Ve açamız fonogram mı? Yeçamız mı? Ha. 1 2 Özbekistan Respublikası hizmet ko'rsatgan artist İzzat İbrahimov. Ahay. Figurani qarang. Ey Abdurahmon. Axrani men qara. Mam to'til xana topish o'rniga bol bo'lib chiqqaningni qara. Yo'q, yana bor. Beting bormi seni? Anaqaga telefon qildim. Demak, bolanglar bor, yordamchi bor, Shokat telefon qilib. Kim jurid desam, Botir akamsiz, Xalil Abdurahmon esa Abdurahmon aka urush ketdi deb qo'yadi. Ey. Turuvni qara. Ey, raz, raz. Nima unaqa deydi? Syomkadaman. Atidan eski syomkani qo'ydim Instagramga. Ko'rdim. Endi yorva, molxonam buzib chiqqan bu qayam bunchalik. Qaqa qo'tdi, men bilaman-da. Bitdi-da, bitdi-da. Chiqib kelganingni o'zi. Abdurahmon. Lekin Mamut o'tirib bemalol gapiramiz-ku biz. Hatto oqib ketadi. Mana qara, to'xtagi. O'limlarga. Ne buni kiyding? Boshqa kiyim yo'q. Yo, boshqa bir sergarligi bor ekan. Aksariki ish kiyim. Rusalkani kiyib. Yotmayman. A, yotarding. O'tdi ham. Qanaqa bo'lish kerak? Bitta tanib qolding. Rostdan charchadim. Yechilib chiq o'tir joyga.
ömrü katı yürüdü. Ormanda. Katı? Ormanda. Ormanda. Ya ben onu şiirmenim, şiirini sorup koşum gerek katı yürüyenini, doğru mu? Kormuyum, yakışıyam şu zor tv kanalı var. Şu nagah uçuraşıyorlar mekanı. Hapsız giden soğal. Bugün ciddi rafı hapsız. Yakınımız mı biz? Unchalimas. Kim bilan yaqinsiz o'rtadak, yaqinsan? Botir aka yaqinmasiz bilan. Yaqinmasiz qarz. Ha, men ham yaqinmasman. Yo, yaqinsiz. Ozgina chut-chut yaqinsiz. Ha, chut-chut yaqinsiz. Chut-chut yaqinsiz. Ha, birga o'qiganmiz hamma. Ha? Jolon aka bilan ham yaqinmisiz? Yo, yaqinman. Men tanimaydi faqat sher. Jolon akamdan yaqin bo'lganimdan xafaman deyapti. Siz bilan tanish bo'lganda xafa ekan. Nimaga Jo'lon unaqa deyapti? Qara, Ma'ruf bizga yordam berganda, hozir bilasan qanaqa qiyofada hech qanaqa bir yordam yo'q. Yordamga savol berishi sababi aytaman. Aldotiya bo'lishi ham mumkin-da, yolg'on ko'p ishlatyapti. Cho'ssam nazorat. Botir aka, xavotirmang. Biz uchovlarimiz 3-chi, 4-chi kursda chiqib qoldik. 3-chi kursda taxminimiz bor. Faqat bitta emas, bir nechta taxminimiz bor. Bir nechta bor. O'shanga yaqinroq bo'lgan. Mani variantim bor. Ali bola o'tirmaydi. Og'abek Sobirov ukasini oti Anvar Sobirov degan variant berganman. Xo'p, savol. Gapirmoqchilar nimadir deyapti. Sizning taxminingiz Jo'lon aka har doim xato chiqqan. Mani aka. Etamol ohang tanish. Okay. Ohang tanishmi? Xo'p. Endi sizga savol, dars o'tishni baqay. Dars o'tirib oling, dars o'tamiz. Xo'p. Demak, konsert bu yil berdingizmi yo endimi? Berdim. A, ber bo'ldi. Ber bo'lindimi? Bitta savol beraymi? Ha, sizning xonadoningizga borganmanmi? Maksim Gorkiy uchastkaga. Yo'q. Yo'q, bormagan. Bo'pti. Sen mani xonadonimga kelganmisan? Xo'p. Aynalay. Sizga kim kelmagan? Endi bitta gapda Halima opa. Sher, ona sher uyiga bormasa qatga boradi. Ashida. Ashida. O'lab sizniki boradi. Borsa ham mushni ona sheri. Sizga gapim bor. Kim qatta oldingiz? Molxonadan chop chiqdi, molxonada. Xullas, kiyimlarimni yuvib qo'yishgan ekan. Shunga majbur molda chiqdi. Botiraga xullas bu inson. Ha. Lekin xo'p, oz kulvomiz u bemalol o'tirar ekanmiz u. Mo'g'allab ketar ekan Halima uni ichida. Bu ham bu yoqish ham mo'g'allab ketayotganlar hozir bilib turibman. Allapa. Yoroshdi sizga mol kiyib. Allapuga cho'g'iga savol ber. Ora Allapuga cho'g'iga. Gapga ustun inson, qo'shuvni yorib yuboraylik, ishoning. Tesh bo'lili. Kuli chiqaringlar. Tesh. Hozir yana bitta variant bor-da, qo'shiq hozirmi qo'shiq ekan, o'zi yomonsan degan. Janob Rasulning qo'shig'i ekan. Xo'p, o'zi umuman estradaga kirib kelingandan avval maqom yo'nalishda ijod qilganmisan? Xo'p. Bo'ldi, eshitamiz ashulamizni. Qo'shiq eshitamiz. Sen de vurdun. Sen de vurdun. Sayyora Qoziyev ochdilar-yu. Nima deyapsan deb qo'yanlar. Ketdik, birodar, eshitamiz. Kim? Sobirov mi? Kimsiniz? Anvar Sobirov bo'lsin. Badiylarga o'xshaysan. Telefonim yo'q deysan. Suv mol bo'ladi. Kim Botir aka? Yomonsan. Badiylarga o'xshaysan. Telefonim yo'q deysan. Aldashlarga tayyorsan. Yomonsan. Aldashlarga tayyorsan. Yomonsan. Sen qoshlari kamonsan.
yomonsan, yomon yomon yomonsan, xalisan, xalisan. Uncha yomon qaraysan, xalisan, xalisan. Aldashlarga tayyorsan, xalisan, xalisan. Sen qoshlari yomonsan, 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 hali butun qarisan. Hey! Oşe! Anvar Sobirim! Lüvindeki pamada Dochli, dochli. Esam bilan hayot tamomda. Nima aytyapti? Voy! Lindagi pamada. Pamadangdan qolmadim. Buncha qizartir bo'yapsan. Ey, o'zingniki bo'lmadim. Yomonsan, yomonsan. Kimni bo'lasizlar? Yomon ustiyagan. Qarab turgan balig'ini yulab olasiz. Yomonsan, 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 sen qoshlari kamonsan, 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 kamonsan. Yomonsan, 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 aldashlarga tayyorsan, yomonsan, yomonsan, sen qoshlari kamonsan, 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 kamon, kamon, kamonsan, yomonsan, yomonsan, bunchalaram yomonsan, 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 aldashlarga tayyorsan, yomonsan, yomonsan, sen qoshlari kamonsan, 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 kamon, kamon, kamonsan. Yıldız Raks dastası Vaşır. Soval bedirgen misli? Kattansız, kayırdansız. Horazım bu kadar. Horazım. Horazım. Horazım tavallarda. Kalleyini kotur. Biz şu taraflıya kalıp gittik o gelmez. Bak ya. Hop. Serial şu. Serialı torsiyen sonra değil mi? Kaç serial torsiyen? Bu şu anı maşgur serialları var mı? Eğer adı var. Hop Somol. Serialı da oyuna gelmez siz. Ne miydi? Yok. Aldı attı. Nargize Abdullayeva bilen rol icra etken misiniz? Yok. İyi. Şu turuşlarız başka şey. Uruş bitti. Batrage bu Anvar Sabirifmez. Ha, ben de variant var. Ben bu kadar da. Halim ben bilen bize ekkenemize variantını sal yakın roke var. He, bize Joel. Sen Anvar Sabir'in dostlar kim? Mı? Kim? Kim duas sile? Mal mesleği her halde. Mal. Hey, şah dayı. Ana kadar mı bize hazır? Ben durdum. Kim? Koşu yetki. Canav Rasul duamız. Gözler ama. Canav Rasul duamız çünkü sebebi var. Jestle. Etkenli tohtaktırları. Tülle turu sop geliş gereğidim ben. Hani yapıya cevap versin. Bir ana qilinglar, qani va'da. Tilla turib olib kelishingiz kerak ekan. O'tgan safar esingizdan chiqib qopdi-yu. Va'da berib ketdingiz o'tgan safar tilla turib. Ma'mundan olib bering dedi, tilla turib bering dedi. Lekin Halimani xonadonida o'sha mantiq yeganmiz.
Qoraqalpog'istonda 7 soatda kelganmiz. Ataylab men uchun kelgan. Kalimani uyda o'tirganmiz. Agar janob Rasul bo'lsa. Yo'q, ey janob Rasul, o'zini ashulasin shunaqa aytadim. Mol topdi. Mol. Ey, to'xta. Anvar bu. Do'chini. Hay, besh yo'lga. Janob Rasul va janob Rasul bilamiz, u yaxshi tanishmiz u. Anvar Somirov bunaqa jestlar qilmaydi-da, Abdurahmon Botirga bunaqa jestlar qilmaydi. Bitta gap aytdingmi? Hazilkash. Hazilkash, improvizatsiya. Hozir gapirdi-yu. Mana shunaqa yemagan. Hozir Valentin Anvar. Mana shunaqa yemagan hazilni Anvar Somirovdan. Xo'p, ikki qilib yuboradi, o'zi bo'ladimi? Sizlarda Anvar Somirov, sizlarda janob Rasul. Agar ikkalasiga qaysi bir to'g'risi? Bular menga tros kim beradi shundan keyin? Sher. Ya to'xta, to'xta. Xo'p, bitirasiz, keldi. Men otsenka bormi? Men bilan bormi? Anvar Sobirovda. Asalsan, bir kor bicha xizmatlar atraga. Abdurahmon odam chaqirib qo'yibsizlar. Ey Anvar Sobirov. Voy, qaray. Janob Rasul bo'lsa o'zini ajlasin shunaqa aytadi. Bu xunuk. Asalsan aytgan bo'lishi mumkin. O'tkazadi, qo'shiladi. Spetsial o'zini ajlasin unaqa yetmaydi san'atga. To'xtanglar bitta narsa. Ma'ruf qo'ychi. Chiqotga ijodkor o'zini qo'shiqni aytishi mumkinmi o'zi? Unaqasi bo'lgan. O'tkazib yarab aytdi, kim aytdi? O'zini qo'shiq aytdi, kim? Alaqa Doston Ergashev o'zini qo'shiq aytib chiqdi. Ana hozir mana o'zi mashinam aytib chiqdimi? Xo'p, ham o'zini ashlasin. Xo'p, mana o'zini qo'shiqni aytdi. Ana Abdurahmon aka o'zini mol haqida yashlasin aytdi-yu. Ha? Xo'p, ochamiz. Ochamiz. Cho'ta sher o'zi. Janob Rasul. Bizga Janob Rasul 2-2 Anvar Sobirov yoki Janob Rasul dedi. Endi mana bo'ldi. Bittasi to'xtashimiz kerak. Mana qara. Men ko'ktasimanmi shu yerda? Aha. Ya, men aytaman. Men ham boshlovchiman-da, o'sha uchun bittasiga to'xtalish kerak. Yuriylarni ko'ktasimanmi? Mollar ko'ktasi sizsiz. Eshitdingmi? Eshitdingmi? Atrofda. Lekin Halim Padashvas. Qo'shgan. Halim, Halim. Anvar aka. Hozir yana gapirdingmi? Ha. Javob qaytardi-da, janob Rasulni improvizatsiya gap atvet qilish qiyinroq. Yo'q, okey. Sen meni saqlaysan. Janob Rasulni gapiryapsan. Anvar Somirov. Hayotdagisini gapirgan. Voy o'rtoqlar ishoninglar bas. Nech pul berasan? Davay, gar o'ynaylik. Yo'q, qo'y, men gar o'ynayman. Ol yutganimdan beri. O'z birovni puli bo'lsa. Ha, qara. Anvar aka. Anvar aka. Anvar. Rasul aka, qarab o'ring. Og'abey degan akangiz bor bilan. Og'abey degan akangiz. Stop, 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 stop. O'zimiz Janob Rasul, Anvar Sobirovmiz. Boshqa variant qidiringlar. Yana kim bor? Kim? Ullavardi sher. Sher. Sher abi ullavardi. Ey, ko'z oynagingizdan yosh chiqyapti, artib o'ring. Ey, tez-tez ochinglar, ma'rif isib ketdim. Ey, yech qo'ring. Yech qiyin buni, bilasan qancha narsa yetish kerak buni yetish. Ochamizdan birisini, Botir aka gapiring. Kim? Anvar aka. Botir aka. Botir aka, Anvar aka. Ovozni qo'yinglar, takda. Ovozni qo'yinglar. Kim? Anvar Sobirovmi, Janob Rasulmi, qaysi biriga? Anvar Sobirov deyapsizlar. Men aytaman. Janob Rasul deb ochamiz shu bolani. Lekin adashsiz bor. Adashsan, nima uchchil o'yin urasan, men nima qila olasan? Bas bilanman. Bo'ldi. Qo'limiz sinsin. Janob Rasul. O. Qachon bilasan, quchoqlashib ko'rishganmisan? Bravo. Bravo. Ay, o'rningdan turchi. Bravo. Suzimi borib. Hali, hali. Menda kiyim bor-ku, ozini ko'rsatyapti. Lekin tau. Anaqaga o'xshaysizlar, Puaroga. Puaro. Anaqa Janob Rasulsiz. Xo'sh, kim? Ma'ruf Xo'ja, boshla, ol, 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 bo'laq, davay. Olamiz Janob Rasul. Anvar aka pahot kasdi. Janob Rasul! Yechamiz. Botir aka, Abdurahmonni qarshisizlar. Biz qarshi deymiz, Qandaryoning farqi yo'q. Anvar emas. Ma'ruf Xo'ja, mana qanaqa narsa qilinglar, to'xtang, to'xtang. To'xtatib turing, aka, to'xtatib turing. Qarang, buni hozir Anvar Sobirov deyapti. Hozir biz Janob Rasul deyapmiz. Qanaqadir kelishinglar shuni. Kelishinglar, qanaqa 100 bersin. To'xtanglar. Bitta, bitta. Bitta taklif, taklif. To'xtatib turing. Kelishuvning o'rtasi deyilar. Hop, taklif. Ma'ruf Xo'ja. Qani bir yordam bering bizga, o'g'il bola bo'lib. Bermaydi. Yo'q, beradi. Joylar aka. Bitta biz hozir kelishib Rasul Sobirov demoqchimiz. Ya, lekin bu yerda ikki xil fikr bo'lib qoldi. 100 dollar bersin siz tarafga o'tam. Men pa sotilmi menga? Beri. Ma'ruf Xo'ja. Bu xiyonatkorlik ko'rdingmi? Bugun ishlamadim u. Sizlar aytayotgan variantlar ichida nom, ism to'g'ri tilga olindi.
Şu en katta yordamı. Ben şu oğullanganı qop ko'rsatuvni bosh juri a'zosi bo'lib. Kim bu? Fikrim. Ona sher. Ona sher o'libdimi Arslonni tanimasa? Bo'ldi, ochamiz. Janob Rasul. Kim? Janob Rasul. Men o'tayman. Ey, sen kim o'tir? Ali. Ochamiz. Ali, anlar bu. Okey, bitti gel. Hop degan, men katta gapirganda hop degan. 300 yutib oldi-ku. Qizib qo'ysak 100 ni beraman. Bo'ldimi? Menga 100 ni yuz taraf ko'rdi. Negativi. Mana bitta narsa men. Prosta men bugun ko'ryapman bu ijodkor, to'g'rimi? Men yengilgan odamman. Masalan, hozir Janob Rasulullohni ham solishtiryapman, Anvar Sobirov bilan ham solishtiryapman-da. Qara. Mana aktyorski xatti harakatman, mana qala bor-u. Anvar Sobirovda ko'proq. Okey, Janob Rasul biz yaxshi gaplashganmiz o'zi. Gaplashganmiz. Ko'rganmiz. Ancha gap usta bo'la, ishoning. Mani tegani ham borgansan. Janob Sobirov, sanikida o'tirganmiz ertalabgacha bu qorong'i. Ochsa ochilik. Janob Rasul aka. Janob Rasul ochamiz. Men orib ketdi hamma yog'im, mol ichida. Yo'q, ochdi ochib. Men yana bitta taklif, hozir bugun nima-ku? Bugun nima-ku? Seshanba. Shanba. Okey, shanba. Pas shanba. Qara. Shanba. Bugun Janob Rasul bor-u, to'shni viloyatda, o'rtoqlar. Ko'p. To'y ko'p bilamiz, lekin Instagramda ko'ring, Instagramda qo'ying. Instagramda och, och. Klip premyera qo'yapti Janob Rasul. Hop, ko'r. Karaleva, moya karaleva degan qo'shig'im. Men haqimda aytdi o'sha o'yinchoq kerak bo'lsa chiqib beraman. Okey, xolos, qarab o'tiring, ochamiz Janob Rasul. Bo'ldi, yutqizib ochamiz. Qani ketdik, ochamiz. Kim endi? Ali? Janob Rasul. Na, qop. Anvar Sobirov. Men bilamanu. Allapa. Anvar Sobirov. Muski qani? Anvar aka. Anvar Sobirov cho'chib qoraydi. Mana cho'chib. Qarshi olaman. Anvar aka. Ya, ya, ba'da. Anvar aka. To'lar ham adashi mumkin emas. Boruvlarni qo'ygan. Anvar Sobirov. Tikka o'tiramiz. Ey, cho'chib Anvar Sobirov. Anvar Sobirov yelkasidan ham. Sen TikTokda foydalisan-u? Biz saxlada foydalimiz. Rajindagi. Anvar Sobirov. Bir! Ikki! Brat, yorvoringiz gapi. Janob Rasul, yo to'xta. Ichi almashib oldi Anvar bilan. Halini kelib boramizmi mantiga? Boramiz. Javob. Nega o'tgan safargiday qilib bormaymiz? Sal akkuratniroq boramiz endi. Endi to'xta, nima meni yomon ko'rasiz, aka? Gapiring ishini. Nima meni yomon ko'rasiz? Prost shalg'itdim, sizni yaxshi ko'raman. Asal, asal. Abdurahmon aka, siz vabshu va juna. Hurmat qilaman. Kinoga chaqiramiz sizni. Siz zo'r aktyorsiz, gapi yo'q, aka? Gapi yo'q. Yana bittaga aytaman, aka, menga rahmat. Ma'ruf Xo'ja. Nima bo'yapti endi Ma'ruf Xo'ja? Nima bo'yapti endi? Nima bo'yapti kecha? Barakalla bilan keladi, rahmat. Turuvlik. Yomonsan. Yomonsan. Bunchalab yomonsan. Yomonsan. Aldashlar atayansan. Yomonsan. Yomonsan. Sen qashlar kamonsan. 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 Kamon, kamon, kamonsan. Kamonsan. Yaxshi qo'yamiz. Xolos. Tashakkur. Ma'rif, menga pul olib chiqib ber. Va, yetimmanmi? Prodyuserlar, janob molga pul. Qarang, hech qanaqa ovoz chiqmayapti. Ma'rif, mazizni qochiramiz bugun ama. Ha, to'xta endi, men oz topishdim. Mana yuz ishlashimga ber. Beramiz, xo'p. Yo'q, hozir ber. Sizga pul nima kerak? Mana bunaqa kiyimda bo'lganingiz xashak kerak. TikTokdan pul topasan degan. Qarang, keyingisini chaqir. So'nggi obraz sizga botmang yengisiga. Endi sizlar janoblar qarshi olamiz. Abdurahmon akamni obrazining rafiqasi. Sigirim gul taqqan sigir. Qani ketdik. Sigirim. Hey. Ne qisqa qo'ydinglar? Endi Mol xolara qisi. Bir iltimosim bor. Stop, stop. Bir iltimos.
menga sut puli ham berasan. O'layga charchadim. Xo'p. Molxonani vakillari sahnamiz markaziga kelinglar. Ha, buni birinchi marta chiqishlarimi? Yo, yo, yo. Ikkinchi marta. Ja, ajoyib. Ey. Ko'rakan. Sigir ko'rakan. Qar ekan bu yer. Mana urushib qolishgan bular. Bittasi ko'r, bittasi kar. Qanda mol bor. Zato romantichni mol. Mol. Sigirchi? Sigirim. Turqizi qaray molga o'xshar ekan. Turqizi qaray molga o'xshar ekan. Ha, siz furliqosiz. Furliqo. Buzoladan nechta endi buzoladan? Yaqinda bo'ldi to'y. Hali shaxmat o'yini o'tirsizlarmi? Ko'rsatuvda ovora bo'lib yuribmiz. Voy bu. Pechatkan kiyib chiqibdi. Perchatka. Sani perchatkan kiyib chiqib ketibdimi? Ha. Nima ish qilanlar bular? Molxona bilan. Savol ber. Yo, nima ish qilanlar? O'tgan safar so'radinglar, aktrisani qo'shishimi? Molxona nima ish qilasiz? Ya, sigir. Molxona tozalayman. Mana qilib ketgan ishlarni men tozalayman. O'zi bu tabiiy mol-da bu. Nima degani? Abdurahmon o'tgan safar nima ish qilaman dedi bu? Ha? Nima ish qilaman dedi? Ashulat etaman deya. Bilmayman, nima degan? O'z nafas olayapti. Nima dedi? Halim o'tgan safar nima ish qilaman dedi bu? Ashulat etaman deganda? Yo, konkret gapirmagan. Halim. May, chiqetur, ko'rsatuvda. Nima bo'lsa, mana shu klon bo'lib yurmoqchimisan? Yo, bitta ko'rsatuvga bitta mol kerak. O'zingizlar molxona qilyapsizlar lekin. Xo'p, nima ish qilasiz? Qo'shiqchimisiz, aktrisamisiz? Kimsiz? Burningni ish qilaman yo ko'zingmi? Qo'shiqchi. Hozir yolg'on yo'q, ha? Yolg'on. Bilib bo'lmaydi. Botir aka. Yo'q, ha? Hozir hamma qo'shiqchi. Hozir hamma qo'shiqchi. Nima deb, Abdurahmon, Islomiyamman. Qayerdansiz? Samarqanddanmisiz? Qayerdansiz? Vodiyda. Qitig'i bor ekan sigirni. Sigirim hali yosh. Molga o'xshab yotishini qara. Fokus. Alashlashinda Halimba kim deymiz? Man bilmayman. Qorin qo'yilgan, hamma figura qo'yilgandek ko'ryapsizmi? Mani ko'zimga borib ayol kishi bo'lib ko'rinyapti, erkak kishi lekin ichida. Ha, yo'q. Erkak kishi. Erkak kishi. Ayol kishi bo'lsa. Yo'q, erkak kishi bu. Bu erkak kishi mi, ayol kishi mi? Aniqlik kiritdingiz. Ha, so'rayapti. So'raylar, so'raylar. Hozir yana. So'ra, Botir san. O'g'il bolamisiz, ha? Abdurahmonmi? Siz. Voy, voy, voy. O'tiruvli. O'g'il bolami, qiz bolami? Erkak kishi. Erkak kishi. Ayol kishi. Bir-biriga yarashgan mollar. Sizlarda bir oila Xokizmlar oilasini e'lon qilamiz. Biz baxtliroq mollar biz baxtliroq mollar. Anton Ali. Yaxshi, qani jotemdan eshitdingmi? Mol. Xo'p, savol beringlar, savol. Jurilarga yoqmayapti. Xo'p, san'atga kirganingizga qancha bo'lgan? Kirmagan. Mana bumi? Yo, bu siz sigir to'rsiz. Ha, ha. 15 yil. O'g'il bola bu. Yosh, o'g'il bola. O'g'il bola. 15 yil. Nari o'tiring, sasiyapsiz. Qani turaveringizdan bitta bo'yingizni ko'raylik. Ko'ylagingiz ko'tarilib ketdi. Ko'zi tushib ketdi. Ko'zi burnida. Bo'y past dostsa? Ha, bo'y past. Kim edi, Abdurahmon aka bu? Ha? Kim? Tan bilaman. Nima? Romantika qotdinglar hozir. Nega? Qaray, savol. Toshkentdanmisiz? Halimba erkak kishi. Toshkentdanmisiz? Savol. Toshkentdanmisiz? Ha. Ha? Ya, Toshkentda tug'ilganmisan yo Toshkent propiska qilganmisan? Propiska qilganman. Tegingda qanday tug'ilgan joy? Bizga farqi yo'q. Qaysi termaga olib ketdi, yaxshi ko'rasiz? Ya, jiddiy savol. Vodiy voqi. Vodiyro. Vodiyro. Perevalga yetmasdanmi? Chaptirib. Tanga topdidanmi? Qo'shiqchimi, aktyormi? Qo'shiqchi bo'ldi.
Rakkos. Ko'rdi o'z mahoratingni. Rasa. Zanaqat. Aktyor ekan. Menimcha aktyor bo'lishi ham mumkin. Abdurahmon ki. Kevonman, ona sher. O'zingizdan qo'ymasin. Albatta. Kechir. Sigirlar bo'lmaydi. Qo'shiq eshitamiz. Teshtirichi ovozlarni. Sigir xonimdan tarona qani ketdi. Sigirim. Abdurahmon Mavlonov. Xo'kiz. İltimos, sahnaga keling. Mana xo'kiz demay, eşek. İşki bir-biringizga oq ko'ngil raqslaringiz, ya'ni valslaringizni taklif etasiz. Ha, shuni tugatganiga topshobimizni birga chiqib ketaman, men charchab ketdim. Qani ketdik. Aldamagin man yo, o'ylamaysan man yo. Ko'z yolg'on, so'z yolg'on, dilim ichidagi yorim. Alangamasan ko'langa, balki oshiq kiyimiga o'rangan yoki umidga oppoq belangan xayolmisan? Oson ishontirasan meni, alda alda alda, yolg'on o'xshaytasan da, yangidan yana yangi va'da etmakanda. Balle balle balle, mahoratingga balle, aldaki shunday alda, seni sevaveray men etmay, yana kanda kanda kanda. Ishontirasan meni, alda alda alda, yolg'on o'xshaydisan da, yangidan yana yangi va'da etmakanda. Balle balle balle, mahoratingga balle, aldaki shunday alda, seni sevaveray men etmay, yana kanda kanda kanda. Bizga qarab olish o'tdi. Kelishki, kelishki. Ey, shabarapa. Shabarapa. Shabara oy. Ras. Hop. Mol ham mol. Mol ham gapiring endi. Lekin bor. Raqsida hamrohlik qilgan mol janoblari sizga tashakkur. Mol ekansiz, mol. Grimli ham kostyumli zo'rdi hammasi. Endi ijodkorning ovozini ham studiyada montaj qilib o'zgartirish shart emas-da, sababi balkim ovoz orqali topish mumkin. Ya uni bir pasta top bo'lamiz-da uni. Sigir ham og'ir karvon, o'tirib ol. Abdurahmon, har doim qiladigan ishingizni qiling. Maskani bitta ko'taring. Oy, o'rgilsin. Kim bo'lishi mumkin, jola? Hop, oxirgi paytda ijodda o'zi nima gap? Kinoda o'ynalyaptimi yoki qo'shiqmi? Qo'shiq aytilyaptimi? Konsertmi, qiziqchilikmi, nima? Toy. Ya toy uchun bari repertuar qilish kerakki, butun dunyoni ashurlarni yig'ib qilmaydi, odam o'zidan chiqadi. Sastav qilib yursa kerak. Savol bera olmas sigirga. Kim zo'r qo'shiq aytsa, o'shini qo'shig'ini yozib to'yga chiqyapti.
Ano arzon guruhidan, de, to'g'rimi? Mana qarang, stop, stop coverchilardan emasmi? Coverchi. Kim? Kaver qilmayman. Mashhur bor edi-yu. Kim edi u? Mashhur. Mashhurbek. Anjol. O'zingizdan turing-de, o'zingizdan turing-turing. Ya, ozg'an u mashhur semiz to'lib olay-yu. Qani turing. Ya, semiz. Turg'iz, turg'iz. Ha, o'zingizdan turing-de, mol. Siz molmisiz yo jurimisiz? Mashhurga tortyapti lekin. Qat undan tursin mashhurga. Ya, o'zi yo'ldoshi. Sheva, sheva deb gapiradi u. Ayas turi. Sheva deb gapiradi. Sheva deb gapiradi. Voy, ayay. Mashhurlarga gap kuchdigani ku, botirga sizdan qat. Ko'lingiz ketarlib ketdi yana. O'tirib olar, ishtonim tushib ketdi. Ha, bo'ldi, mashhur bu. Ey, shu. Siz o'ylaganchalik mashhur emasmi? Botirga, stop. Mashhurlarni ko'rdim. Keldi-ku. Bitta ko'rib kel. To'lajadan bitta ko'rib kel. Qo'rqim bu. Bitta ko'rib kel. Mumkinmasa yaqinlashchi. Nomahram. Bo'ldi, qara, savol. Boshlovchilik ham qilasa? Yo'q. Faqat qo'shiq. Faqat to'y. Faqat. Lekin ashula aytsa-chi, o'ng qo'lda ushlash kerak. Demak, mikrofon u chap qo'lda ishlayapti. Yo'q. Teatrpan, ya. Odobli o'ng qo'lga suyanadi. Botirga mashhur emas, mashhur yelkasi katta bu ozg'in bola bu. Yo'q, bu hozir kiyim qiyam bilan qarang. Chekkasidagi gulni kim taqib qo'ydi? Ha. Bu tomonlar ko'rinmaydi menga. Ha, chunki ko'zing burningda asal, to'g'rimi? Asal. Hoq, teatralni o'qiganmisiz institutda? Yo'q. Tug'ma talant. Voy. Yoshlikdan-a? Da. Ana. Ben hozir mana yoshlikdan bo'lsa mashhur. 5 ta 2 ta mol hozir mana sahnada yurgan ekan. Ani molxonalarda 2 ta tovuq bor ekan, bitta xoroz bilan. Ha, sizlar chiqmang yurgunlarcha jo'ji ochib qo'yibdi. Mana shuni men sigirga bermoqchiman. Onasiga olib borib beraman. O'zim olib kelam. Voy, buna qishdagi jaqchaq qolsizlar. A darvormagin. Olib bering. Opa. Jo'lan shodmona. Lekin mendan ko'ra. Shirinlikmi? Yesa bo'lar ekanmi? Yo'q, jo'ja. Tuxum ochib qo'yibdi dedimmi? Sen bolalaringga. Buqalaringga qarayapsanlar, yana qo'nmaydi buqachalaringga. Alimpa. Ha. Alimpa. Alimpa. Ha. Mendan tajribaliroq mol. Yo'q, e? Ey sigirim. Og'zim yo'q. Bizga ketinglik. Topolmadinglarmi? Topding. Mol bo'lish ham oson emas. Voy Abdurahmon. Voy Abdurahmon biron joydasini yeb qo'ymagin. Sen bize tamam bol, bol kötü. Sen de ben uyak oturup al diyeyim ozu hazır. Çekme ayakkı. Sıma bol. Çıkı mıyım da? Ne mi? Bu çatar kötü. Mal ya mal yok kaldı. Mal, baktı bir bol ile ne mi yandırdık? Alam kısın. Var yani bol yok. Ne bize alam kıladı? Biz hani uyudu arslan kutu attı. Mal mes. Oy. Bu da kırıp getireyim bol. Var yani yok olur. Ha. Zor TV'de. Turvasınlar. Ahlana ne yapıp durursan kutar sigirri. Vay bu. Sigirimiz hem iki kat mı? Vay. Turo. Bop deyin Turo'ka. Yapışırma. Tamam. Boca, kto eti? Zor TV'de. Bırak da bırak, layıkhanede faaliyet yürütüyor musunuz? Mesela şey, Zika uğrak loyakası. Zika anan. Batıra gel, sırları deyip. Zangüs kuru yattı diye. Yo, ben yani maşhur teması yok dedi. Yo, yo, maşhur basın. Maşhur emas, anak Batıra gibi azgın böyle bu. Angrenden misal, eğer sal vadira dedi, kanaka düşünüşünüz mümkün. Halde gel böyle şey mümkün. Sen yanda tursan, karamıysan. Karamıysan. Ben yaka çıkıp oturasan. Ha, hazır aktiyorum. Okey, konuşadı jüri bu. Vabi. Vay vay. Angirenem otlaştı yaşı joy. Ha. Yani bitti soval. Kare, Maruf Koca. Siz doğru yolu korsatamadınız. Az gene, patıs kas gibi. Verin az gene, Maruf Koca. Verin. Batıra gelme doğru yolu korsat. Ya doğru yolu korsat. Fakat ben ki, hamamızı ki. Otken korsat doğru çıkardı geldi böyle. Doğru yol aytadı gelme bu sam. Kerime doğru. To'g'ri yo'l emas. Aniqrog'i hozir muhokama qilingan va variantlari aytilgan holatlarga to'xtalib o'taman. Umuman yiroqdasizlar. Mana, mana baraka top. Shunaqa yordam berib tur. Qanaqadir yordam bering. Nima bu qiziqchimi bu? O'zim haqimda bitta ma'lumot beraman. Ha. Molman, mol.
Battar bo'l. Mol bor, o'tlab kellaring hayda qo'ylan. Davay. Davay. Keyin ko'rsatuvda ko'rishamiz. Yuring. Variant yo'q, hozir nima deb ochamiz? Yo'q variant. Patrushka qal. Voy, patrushka ham bilishmaydi. Qatta ushlashdi. Olqishlab qo'yamiz. Uh! Qaray. Uliya gachak. Kire mol. Xo'sh, hurmatli hakamlar. Dastur haqida obrazlar, kostyumlar, umuman xulosa qanaqa? Men o'zimni fikrimni aytaman. O'tgan safar ham mehmon bo'lganman, bugun ikkinchi safar kelishim. Mana shu Zo'r TV'dagi o'g'irlangan niqob dasturiga. Yaxshi hammasi, kostyumlar zo'r, lekin bilasizmi, bitta narsa. Baribir qanaqadir yordam berish kerak-da. Bu Halimani ham siqilishi, jo'lonni men o'zim ham siqilib o'tirman. Siqilishi deydi. Yo'q, to'g'risi. Hali azgina yordam bersiz. U topgan bilan topmaganni u gap pulda emas u, bilasiz-ku, Ma'ruf xo'ja. Aka, kerakli paytda yo'l yo'riq berdim, berib yuboray. Lekin mana mol bor-ku hozir, yomon asab ketaydi. Rostan. Aynan mol obrazini qo'yganimiz ham sizlarning asabiylarga tegish uchun. Shuning uchun yordam bermadik. Mana qarang, mana shu mol bor-ku, pavon qo'shiqchi emas deb o'ylayapman, aktyor deb o'ylayapman. Ha, shu qo'shiqchi emas. Gap ustida. Ha, improvizatsiya bo'ldi. Savol bersin, javob ber. Lekin hurmatli hakamlar, sizlar albatta dasturdan keyin yig'ilasizlar, ko'rsatuvni ko'rasizlar, bilamiz. Tahlil uchun, xulosa uchun qor odamga ham to'xtalib o'tsak bo'ladi. Qor odam ham lekin sizlar umuman bugun u insonni ismini ham tilga olmadinglar. Qor odam-a? Qor odam. Yaqin kelmadikmi umuman? Yaqin ham kelmadinglar. Biz aytgan taxminlarimiz yo'q. Sportmenman dedi. Sportchi, o'zingiz-ku. Boks. Jahon chempioni bo'lgan, lekin bugungi kunda aynan sport sohasida faoliyat yuritmaydi. Meni yordamim sizlarga shu edi. Ha, demak blogger. Xulosalar. Jalon aka. Xulosalar. Nima deymiz? 400 dollar pulchilari. Sizga rahmat. Ko'rsatuv zo'r, lekin ochiq aytaman. Bugungi ko'rsatuvda mana shu sigir obraz bilan qora odam menga juda yoqib qoldi, obraz zo'r. Qora odam telaslagan juda ham tanish, lekin kimligi ko'zim oldiga kelmayapti. Kelmayapti. Bittadan olasan. Sigirga umuman yaqin kelayotganim taxminim yo'q umuman. Tushunarli. Menimcha 4 ta 5 ta ko'rsatuv atrofida yaqin bora olmasanglar ham kerak. Endi kimga? Sigirga. Agarda men qandaydir o'sha sizlar xohlagandek pastkasga, ya'ni sirli jumboqni ochish uchun yo'l ko'rsatmasam qiyin nazarimda. Yo, endi prosta hozir biz qo'shiqchi degan uchun biz shu yo'nalishga qarab ketyapmiz. Vodiy ro degani uchun. Yolg'on gapirayotgan bo'lsa agar. Yolg'on gapirayotgan bo'lsa, agar biz azgina bo'lsa ham shunga yaqin narsa bo'lsa, sizlarni ochib yuboramiz. Bizga anaqasi yo'q. Sizlar nima ketsiz, uchta uchta qo'shib yuborasiz. Albatta. Bashalasi aninga o'xshaydi, anu aldin domida oxiridan. Kashlar qildi. Kuladi-yu, nima qilib ishlaydi? Sizlarni tashrifingizdan xursandmiz. Bu o'g'irlangan niqob shousi edi. Bir haftadan so'ng Zo'r TV telekanalida shanba oqshomida siz bilan ko'rishamiz. Ha, darvoqa. Dasturni tomosha qilishni, ya'ni jonli qatnashishni istasangiz, har shanba 14:00 da Zo'r TV telekanaliga tashrif buyuring. Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatingiz, pasportingiz bo'lsa kifoya. Kirish mutlaqo bepul. Ko'rishguncha, xayr!